Sizlarda ham issiqmi? Yo'q, bizda sovuq, muzlab qolay deyapmiz. Odam издеваться qilyaptimi bu? Kim bu o'zi? Voy. Yomon yondiryapti-yu. Qayerdadir jon saqlamasak, o'lib ketamiz hozir. Ha. Rien de rien. Akalar, sizlarga bu narsa kerakmi? Ha? San nima olaman degding? Ha, духи olaman degandim. Ha, mana topdim. Bu освежитель da. Ya bu yerda свет yo'q ekan, ketdik. Ha bolalar, nima kerak edi? Yo'q, hech narsa. Ha, uyalmasdan aytaveringlar. A, chiqdingmi? O'tiraverib qoqib bo'lib qoldim-ku. E, o'zi bu issiqdachi sinfdoshlar bilan yig'ilib toqqa chiqish kerak-da. Sinfdoshlaring bilan shu yerda yig'ilolmaysan, tog'da yig'ilasanmi? O, tog'da ham yig'ilolmaysan. Xo'p, so'kinma. Voy, bu battar suvsatdi-yu, suvim ham. Mashinada bor edi. Tez olib kel. Mana. Voy, bu кипяток, bunga quruq choy solib damlash kerak. Qara, свежий yana qaynagan. Ah, terlab pishib ketdim. Ha, sezilyapti. Iloji bo'lsa yelpimay qo'yaver. Ha, ketdikmi? Yo'q, man ko'pchilik bor joyda cho'milgim kelmaydi. Hech kim yo'q-u. Qara, ya, hech kim yo'q ekan. Ha, tush bo'lmasa. Yo, yirtiqmi? Nima? A, qalbing yirtiqmi, chilparchin bo'lganmi demoqchiman. Chilla, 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 chilla.